Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana bizni hamkasbimiz Dildara Sulaymanovani o'g'li biz O'zbekistonda bizni komandamizni tanishiga sababchi shu bolacha. Bu bolani zo'r natija oldik, inshaalloh. Shu bolani orqasidan o'zbek xalqiga bizni choylarimizni tanishtiryapmiz, inshaalloh. Dildara, bir ikkita gapirib qo'ying, singiljon. Assalomu alaykum, gruppadoshlar, yaxshimisizlar? Mana men bolam 6 oyligidan boshlab Qattiqroq. epilepsiya bo'lgan edi. Shu Smart Rich kompaniyasini choy, kofelarini ichirib, 2 yilda biza judayam zo'r natija oldik. Bir kunda 11 marta судорога berar edi, hozir bir oyda bir beradi, bermaydi emas, lekin bir marta beradi. Lekin o'zini eplab oldi anchagina, gaplari oldin eshitmas edi ham, gapirmas edi ham и kulmas edi ham. Hamma narsaga e'tiborli bo'lib qoldi, hozir hamma narsani aytadigan bo'lib, ovozi chiqib gapirishni boshladi, xudo xohlasa. Va ovqatni o'zi yeb boshladi. Ovqatni, quruq Eng zo'r narsalarni natija. ovqat o'zi yeb boshladi. Oldin og'ziga olib borishni bilmas edi, ovqatlarni qo'lida ushlab og'ziga olib borishni bilmas edi. Hozir o'zi ovqat yeyishni boshladi, oyoq kiyimlarini yechishni boshladi. Yechishni ham bilmas edi, kiyishni ham bilmas edi. Kiy desak kiyadi, yech desak yechadi, judayam zo'r. Aqli rivojlanib ketyapti. Aqli ancha rivojlandi, oldingidan ko'ra judayam yaxshi. Zo'r. Olinglar. Bizni mahsulotlarimizni ichingizlar, chunki hamma davlatlarda, mana biz Qirg'izistondan keldik, Qirg'iziston, O'zbekiston, bizni xalqimizda zurriyatlar sog'lom bo'lsin, shuning uchun mana tabiiy choylarni ichib, organizmni tozalab, vitaminlar bilan to'ldirib, sog'lom bo'lingizlar biz bilan birgalikda.